Jarohat 4-tina pryanik olib e. Tamom. Başda dura qurmalı ey rumalı ey rumalı Bizga nasib bolar mekan usali ey usali Ey gül badan jon olguchim tezroq jonim osil Assalomu alaykum keling aka bu magazinga bir qiz ishlayotdi menga pranik o'lchab beruvdi o'sha qiz qani nima bo'libdi praniki so'rovga tushdimi yo'q o'sha qiz kerak edi menga u qiz ishdan bo'shab ketdi Tezroq jonim olsang-chi Xumor man Habibimsan bimor man Chog'ingda jon bermoqqa tayyorman Ey gulbadan jon olguchim tezroq jonim olsang-chi Ey gulbadan jon olguchim tezroq jonim olsang-chi Ben sizni 2 oydan beri izliyorum ben. Bilsem bilmedim. Mana nima uchun izladingiz meni? Sababini bilmoqchimisiz? Hozir. Men buni ochib bering. 2 oydan beri ocha olmayapman ben. Qotib ketdi bu. Bilsalar, aybini bog'lagan, deb bog'lab tashlagansiz, ochib bo'lmaydi buni. Oching buni. Ya tovba qildim, tovba. Asalafon yirtsayla bo'ladi-ku. Yirtsa? Yo. Telefonga azor yetkazma. Ver, açıp.